ko'pchilik so'rashdi. Bizga kesh point nima? Faqatdan chiqaz bo'lsa bo'ladi. To'g'risi Telegram'im o'sha pop qilib ketdi. Pulni qanaqa chiqaz olsam bo'ladi, pulni qanaqa bir videoyimda ham aytgan edim. Kesh point chiqazib ola olasiz. Pul rol o'ynamaydi, ya'ni Cerebro. Hop, men ayrim sababga ko'ra yangi akkaunt ochdim. Cerebrosiga ularga e'tibor bermaysizlar. Eski akkauntimni parolini chiqardim. Hop, sizga hozir kesh point haqida gapirib beraman. Kesh point mana bitta bo'ladi, private ekrandagi. Ochamiz. Mana bitta kesh point turibdi. Kesh point ustiga bosib, birinchi qutb, ya'ni kesh point. Yana qaraylik. Mana bu kesh point turibdi. Bu yozib qo'ygan. 1 kesh point 1 rubl. Ya'ni bu yerda siz hech qanaqangi Cerebro chiqazib ololmaysiz. Faqat bu yerda kesh point chiqazib olasiz. Ya'ni aytib qo'ya qol. Kesh point. Bu kesh point qatdan olsak bo'ladi kesh point degan savolinglar bor. Qanaqa qilib yig'sak bo'ladi? Kesh pointlarni agarda siz 100 rubl tashlasangiz, balansda 100 kesh point bo'ladi. Ya'ni 100 rubl bo'ladi. Bilan tashlasangiz kesh pointni qayerdan yig'sak bo'ladi? Ya'ni sizlar 100 rubl tashlasanglar 30%, ya'ni 30 kesh point bo'ladi sizlarga. 100 rubl tashlasanglar. Mana bu yerda referalniy deylar bor. За каждый пополнение реферальных уровней 1. Birinchi uровni birinchi referalniy 100 rubl tashsa 20% kesh point sizlarga o'tadi. Bilam 20%, ya'ni 100 rubl tashsa 20 rubl o'tadi. Ikkinchi o'rinnikida 10 ta, uchinchisida 3 ta mana shunaqa kamayib ketadi. Hop, mana bu har xil 10%, 1% referalniylar bor. Stavka kesh point. Hop, yana aka videoyimda o'zini o'yinlari bor bu yerda. O'yinlari bor, o'tgan kesh point ko'paytiriladi. Hop, sizlarni referalniylardan kesh bo'ladi. Referalniy o'zinglar referalniyga qanaqa qilib olmoqchi bo'lsangiz, bu yerda mana bitta stop bilan belgilab qo'ydim. Bu yerda referalniy shuni qadrlab qolasizlar. Odamlarga jo'natsanglar, shu linkdan kirsa, sizlarga kesh pointlar pul tashsa kesh point 30% kesh point sizlarga tushadi. Agar Cerebrosdan olsa 50% Cerebros o'tadi birinchi o'ringa. Mana hamma narsa o'zingizlar. Yana bir bor aytib o'taylik, kesh point chiqarib olasizlar. Bu yerda Cerebro deyarli rol o'ynaydi, umuman rol o'ynaydi. Aslida kesh point nimaligi tushundiingiz degan umiddaman.